Tezkor xabar. Taniqli xonanda Shohjahon Jo'rayev va Dilfuza Ismoilovalar o'rtasida o'zaro katta janjal bo'ldi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Xabarlarimiz kengroq tarqalishi uchun like tugmasini bosishni unutmang. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, taniqli xonanda Dilfuza Ismoilova intervyularining birida san'atkorlarga oson. Ular o'ynab, kulib pul topadi. Ularning hammasi mazza qilib yashayapti dedi. Shohjahon Jo'rayev bu gapdan darg'azab bo'ldi. Kimligini tanimadim-ku, lekin bir ayol xonandaning gaplarini eshitib qoldim. Avvalo san'atkormas. Odam san'atkorlar haqida gapirmasin. Bir gala erkakni ichiga kirib olib, likkillab, hali u yog'ini, hali bu yog'ini qimirlatib pul topsa, san'atkorga oson deb hammani nomidan valdirash kerak emas. Haqiqiy san'atkor qo'shiqni o'zi tug'adi. Uxlamasdan mehnat qilib, uni so'zlari ustida, hattoki bir dona harfi ustida qancha ishlaydi. Bu xonim aytayotgan gaplari haqiqiy san'atga umuman aloqasi yo'q. San'atkorlik sahnaga chiqib, ko'kragini va ketini qimirlatib pul topish emas. Bu shunchaki san'at ortiga berkingan fohishalik, tamom. Aslida san'at ayolniki emas, deydi xonanda Shohjahon Jo'rayev bergan intervyusida.